いなって。Mana do'stlar, zaborga o'zbeton qo'yish boshlandi mana. Hamma karkaslar qilingan, kichik nastoykalar o'rnatilgan. Millimetr mana shu joyimiz. Mikser keldi hozir, mana beton qo'yish jarayoni boshlandi. Qo'yilgan. Mana ip tortilgan ekan. 40 cm 45 cm bo'lgan. Shukrlar. Old kubli beton keldi hozir ertalab. Kelgan edi. Bu ikkinchi beton. Mashinamiz do'stlar mana. Sovuqda muzlab qolmasligi uchun special qo'shimchalar qo'shilgan mana. Sababi masalan kecha sovuq bo'lib qolsa ham beton o'zini holatida qotadi. Do'stlar mana zaborimizni tag qismi bu. Eng kami 50 santimetrdan nima deydi past bo'lmaslik kerak 1.80 1.50 1 metrgacha quyiladi betonlar sababi ko'p yil xizmat qilib berish uchun mana armaturalar 4 ta qo'yilgan 12lik mana bu yerlar juda ham chuqur mana mana yarimidan sal kamrog'ini quyishgan. Ya'ni 20 metr. Yana 30 metr joyimiz bor. Mana stakalar har 2.5 metrga qo'yib chiqilgan. Hali